fazla temirde çıkaramız bolt geykelerdi. Bir gelişte piçaklarda en orijinal piçaklarda koyarız. 3 kişi, 3 kişi. Bir daha da bitti derabide işleyelim. Lübü vilayette bir yapayım. Bir yapayım. Hurmatli tomoshabinlar, mana hozir temirni chiqaramiz, bolt geykalarni. Birgalikda undan tashqari mana bu yerda toshlar bor va mana terak shoxlarini birgalikda chiqarib ko'ramiz. Xo'p, o'tgan safargi videomizda tosh chiqardik-ku Sardorbekda. O'shanda aytdik-ki, ichida pichoqni soldan qilib qo'yding, ichini ko'rsatmading deyshtdi. Xuddi o'shani hozir ko'rsatib o'tketamiz. Temir chiqaramiz. Ochamiz. Tishlarini ochib ko'rsatamiz. Korpuslar qalinligini ham ko'rsatib o'tamiz. Temir chiqaramiz va ko'rib o'tganlaringda hozir mana shuni toshlarni solamiz va terak shoxlarini birgalikda chiqaramiz. Videoni davom ettiramiz. Albatta. Uzmaymiz. Mana hozir birgalikda ko'ramiz. Albatta. Umuman videoni uzmang, ochib, polni ochib ko'rsatamiz. Uzmang. Oxirigacha. Oxirigacha. Sizga singanini ko'rsatamiz. Aha. To'g'rimi? To'g'ri. Bo'lmasa boshladik. Qani, bismillah. Mana tosh mana. Aha. Bolt geykalar tashlayapti. Mana bolt geyka mana. Mana. Temir mana. Endi mana terak shoximiz mana. Olib kelib ko'rsating terak shoxni. Mana. Qanaqa yog'onli deydi. Olib kelaver yaqinroq. Buni chiqarishimizdan maqsad nima? Ko'pchilik misol uchun buni tishlari unaqa sinib ketadi, bu bo'ladi. Ehtiyot shart, sizni somoningizda sim yoki temir yoki mana shunaqangi qattiq metallar kirib ketib qolsa, bemalol chiqaradi deb ko'rsatish uchun sizlarga hozir buni qilyapmiz. Demak, bismillah. Qani, ochaveraymi? Albatta. Oching-chi qani. Yirtib chiqib ketdi to'g'risi. Bu terayimiz. Aha. Toshimiz mana bo'lsa, bo'ldilar endi ko'p chiqib ketib qoldi. Ha. Bitta qopni yitib mana. Qop yitib, ha. Yitib oldi. Mana. Mana toshlar. Endi pichoqlarni, xudo xolasa. Pichoqni faqat uzmaymiz. Birgalikda davom etamiz. O'tgan safargisida resor qo'ygansan, boshqa gap-so'zlar bo'ldi, ha? Ana shunga oydinlik kiritish maqsadida buni mana birgalikda ko'rsatib o'tyapmiz. Qani, kishi qanaqangi kuchli ekan, ana shuni tornadoni bir qator ko'rib chiqyapmiz. Hoppa. Videoda uzmaymiz. Uzmaymiz. Qani tishlar nima bo'ldi ekan? Menga juda ham qiziq hozir qani nima bo'ldi ekan degan narsa. Endi ichkarida hozir ko'ringani yo'q, to'g'risi. Shuning uchun tosh chiqdi, mana bu geykalarni tashladik. O'zlarini ko'rdilar, dadang deb vordi. Hozir sabr bilan kutyapmiz. Bo'lta mana shu imni o'sha paytda bo'shamay qolganini. Voy! Shuncha paytdan urpasda bo'shagan bo'ldi, mana hozir kelganda endi bo'shamay. Sabrimiz sinayapti. Haliga millioner bo'lmoqchimisan deb haliga oxirda turadi-ku, unday g'ir-g'ir-g'ir-g'ir-g'ir-g'ir-g'ir musiqalar qo'yib. Ana shunaqa bo'lyapti. Bo'shadimi? Voy, tozalanib bo'ldi. Qani? Ana pichoqlar. Mana akalar. Pichoqlar mana ma'aviy. O'sha o'zimiz bo'ldilar mana. Shu mana. Biz ularni sinib ketib, bo'shagan yo'q. Unaqa bo'lgani yo'q. Bo'ladimi bemo? Be mana. Qizib ketmaganmi axir? Yo'q. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Mana.
Buyog'ini endi mana shu so'z isboti bilan birgalikda bo'ldi. Ataylab mana sizlarga qanaqangi ertagiga tishiga ubunasi bo'lmaydimi deganlar uchun mana shu video bo'ldi. Buni bitta sababi bor kelgan yana. Biz mana pichoqlarni eng original pichoqlarni qo'yamiz. Nimaga deganda pichoqlarni ham original qo'yamiz. Mana oddiy botlar bor-ku. Botlarni haqiqiy eng materiali qalini bor bular. Stalnoyga o'xshagan materialli bo'ladi-da bular o'zi. Ajraladi, o'zi qalinligi, qattiqligi. Men oddiy botlarni ham o'shandan qo'yaman. Kak odamlar maza qilib ishlatsin, uzoqroqqa yetsin degan maqsadda qalin zo'rlarini ishlatib qo'yamiz. Cha qimmatroq bo'lsin. Olgandan keyin albatta baraka topish uchun mana shundaylar bu. Hozir bular haqida videoning davomida sizlarga makka endi temir chiqargan, boshqa chiqargan, boshqani chiqara olmadim deb o'ylaysizmi? Lekin somonda eksperimentlar qilamiz. Undan tashqari bug'doy mardagi bilan birgalikda va narxlari İçinizde neşte çişi var, ular hakkında batafsıl videonun ahırı geçe kursayız, malumatlarını verip ötemiz. Ve dastafki meseleleri ular hakkında hem zor malumatları var. Like basın ve bizden uzaklaşın. Bu mesele kettik. Adaşmaylar bana Tornado. Bana şu brand aslında işlep çıkarılıyordurken universal drabilkeler. Cüdayım köp kursatıkamız, pastokta hem işle uçu 220 voltlu ve 380'lara hem bor. Hazır, bunlar hakkında, toluk videoda bana bu mahavik nemo uçun koyulgen ve nemo uçun pastokta yakşı işleye de deyip durup ve tıkılmaydıgen variantlarını yenge oyla topuşken. Ular hakkında biz hazır sizlerge malumatla bir butamız. Assalamu alaikum, Sardar Özkan, hürmetli tomoshabinlari. Biz bugün Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani. Dehqonobod. Dehqonobod qishlog'i. Dehqonobod qishlog'i. Lokatsiyalar tashlab berishadi. Yo'l bo'yida bemalol kelishingiz mumkin bo'la. Bu tomoni Marg'ilon, bu tomoni Yozyovon, o'rtada. Va bu yerda Nodirbek bilan birgalikda hozir mana haqida ma'lumotni to'lig'icha o'zingiz berasiz, to'g'rimi? O'zim beraman. Qani bo'lsa boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli chora ishqbozlari hamda Sardor Uz kanalini kuzatuvchilari. Bugun mana darabilkalarimiz sizlarga Tornado jamoasi bilan sizlarga ko'rsatib o'tamiz, billa. Bugunga hozir biz yangilik qilib, qo'shimchalar qilganmiz, mana pichoqlarni qo'yganmiz. Bu pichoqlarni mana bu prinsipini sal yaqin kamerani yaqinroq keling-da. Bu prinsipi mana bunday ishlaydi mana. O'tdagi o't, po't, somon-pomon kirib qolsa buni. Mana agar kombaynni ham bilsangiz, kombaynni pichog'i mana shu prinsipda ishlaydi, bunaqasi ishlaydi. Men xuddi shuni o'ylab chiqib, mana shuni qo'ydim mana. Endi buni sizlarga buni haqiqiy nimasini chiqarib ko'rsatib beramiz. Endi umuman tiqilmaydi drabilka. Hozir sizlarga buni isbotini men o'zim mana 3 kishi birdaniga bitta drabilkada ishlaymiz. Bitta drabilkada 3 kishi ishlaymiz. Qani tiqilarmikin, tiqilmasmikin? Ularni ko'rib undan keyin qani somon necha sekundda chiqarishini, necha minutda chiqarishini ko'rsatamiz sizlarga. Kak sizlar ham shunga nima deydi, odamlar nimaga pul to'layotganini bilsin degan maqsadda. Tushunarli. Bularimiz stenka qalinliklari, nimalardan motorlari, ular haqida to'liq ma'lumotlar berib o'tsangiz, nechta shishi bor? Pichoqlar 18 ta bo'ladi. Eng original pichoqlar qo'yaman. Buni o'zimiz Xitoydan zakaz qilib olib keltiramiz. Bizning pichoqlar mana tayyor teshilgan keladi o'zi. Endi mahaviy qo'yganmiz, motorni quvvatini oshirgani qo'yganmiz. Sababi nimaga u? Mana oldingi videolarda aytgansiz. Bitta oborot olgandan keyin nima tashlasangiz ham chiqaradi. Chiqaradi albatta. Pastokda ham zo'r ishlaydi deganingiz. Xuddi o'sha talqin hozir yana ketyapti. Xuddi shunaqa. Endi ko'rmagan odamlarga bir qator tushuntirib o'tib ketyapman. Motorni quvvatini oshiradi mahaviy. Buni keyin o'zimiz ixtiro qilganmiz. Biz hali boshqa birovdan ko'chirib yo u qilmaganmiz. Buni mana dadam bilan birgalikda buni o'zimiz ishlab chiqqanmiz. Endi mana bu yerda materiallarini ham bir qator mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana material mana qo'lim mana. Men pastayan mana qalin materialdan qilaman. Unaqa yupqa, supqa, unaqa aralashtirmaymiz. Chunki urilish darajasi bo'ladi-da, to'g'ri. Albatta. Mashta aylana. Endi olgan odam hali uzoqroq ishlatsin-da, duo qilib biz ishlatsa, biz ham shunga xursandmiz. Eng pasti necha tokda ishlashini tavsiya etasiz? Eng pasti 180 dan tepasida ishlatsa yaxshi bo'ladi. 180 va undan yuqorida. Yuqorida ishlatsa zo'r bo'ladi. Demak, 18 ta pichog'i bor, mahavikli, mana ko'rishingiz mumkin. Bu o'zi bir marta yurgizganda oborotga kirib olgandan keyin motorlarimiz qanaqa? Xo'p, motorlarimiz 4 kilovat 3000 oborot bo'ladi motorlar. Original motor bo'ladi, garantiyalarimiz hozirchalik yo'q garantiyalar. Chunki biz garantiya bersak, odamlar endi hamma har xil, har xil ishlatib qo'yadi masalan. Biz o'shaning uchun garantiya berganimiz yo'q. Avvalambor yangi motor qo'yamiz, eski qo'ymaymiz. Yangi eng zo'r motorlar qo'yamiz. Ishlatib berasiz. Ishlatib beramiz. Ko'zlarning oldida. Ammo uyga olib boramiz, masalan Surxondaryo, Xorazm, Qoraqalpog'istonlarga
kelishilgan holda bo'ladi. Surxondaryodan tashqari Xorazm bilan Qoraqalpog'istonga narx kelishilgan holda. Lekin Xorazm Qoraqalpog'istonga ham uyigacha yetkazib beramiz. Ha, uylarigacha yetkazib. Uyga borib ishlatib yurgizib ko'rsatib beramiz. Tushunarli. Narxlari nech puldan nech puldan bo'lsa bo'ladi? Surxondaryolarga qolgan Lubi viloyatiga bepul. Bepul. 3 million narxi 3 million ichida bo'ladi. Demak, bu yerda hozir men bilishimcha Xorazm va Qoraqalpog'istondan tashqari qolgan joylarga bepul dastavka yetkazib beriladi, xonadongacha. Xonadongacha. Firma yoki xonadongacha yetkazib beriladi. 3 million so'm evaziga mana shunda mahavikni olishingiz mumkin bo'ladi. Oborib ishlatib yurgizib, o'sha sizning ko'zingizga o'tirsa, endi pul sanaverasiz. Oldindan qanchadir to'lov? Oldindan to'lov yo'q bizda. To'lovlar yo'q. Uyga boradi, ishlatib yurgizib ko'rsatib beradi, ana undan keyin pul sanaydi. Mana buni haqiqiy kuchli taklif desa bo'ladi. Demak, hozir bu yerda sizlarda nechta xillari bor? Hozir bizda 2 xil drabilkamiz bor bizda. Misol bundan bor, mana 220 ni ishlaydi. Bu pushkaligimiz bor. Mana 4 burcha hampaligimiz bor. Bu ham universalni. Xohlasangiz 30 somon quruq xashak, xohlasangiz donu dun bemalol chiqarsangiz bo'ladi. Demak, hamma motorlari 4 kilovatli, 3000 oboratli bo'ladi. Barchasi. Ha, bizda kichkina motor yo'q. Bizda hammasi 4 kilovat, 3000 oborat. Narx ham bir xil 220lik. 3 million so'm. 3 million so'm. Ha, demak, hozir bu yerda birgalikda chiqaramiz. Demak, mana buni menga bitta taklif zo'r yo'qdi. Qoraqalpog'iston va Xorazmdan tashqari qolgan joygacha uygacha yetkazib berish. Xorazm bilan Qoraqalpog'istonga uygacha olib kirish, ishlatib yurgizib beramiz. Faqat ozgina bir narsa. Ha, bitta, unga ham ko'p emas. 100 ming yoki 150 ming pul qo'shilib qoladi. Xo'p, Makkani Mardagi bilan birgalikda buni chiqarib ko'rsatamiz va bunda somonni, xo'p, taymerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Ana shu o'sha mana tishlarini ko'rishlaring mumkin. Bir xil hozirgi bilan mana biz Atela Barbaza sifatida uni ochib ko'rsatdik. Demak, videoyimizni boshlaymiz. Narxlari mana shunaqa bo'lyapti. Ishlash jarayonlari va undan keyin katta fermer akalarimiz uchun 380 voltlilarda bir qator ko'rib chiqamiz. Eksperimentimizni boshlaymiz. Ya'niki bitta butun somon pristi necha sekundda chiqarishini taymerlarni qo'yib qo'yamiz va shu tariqa 3 kishi chiqaramizmi? 3 kishi, hozir birdaniga ishlaymiz hozir. 3 kishi qani tiqilarmikan, motorni quvvatiga ham, ovoziga ham e'tibor berib turibsiz. Qani kuchanarmikan, kuchanmasmikan. Xo'p, undan tashqari mana ko'pchilik yozadi, yana nimalarni chiqarish mumkin? Bu hozir boya aytib o'tdik, don-dun, undan tashqari hamma narsani chiqaradi. Endi chiqaradi. Makkami, bug'doymi, masalan, g'o'zapoyami, yantomi, hammasini chiqaraveradi. Faqat bitta nimasi quruq mahsulot bo'lsa bo'ldi. Sholipoholda ham chiqaradi albatta. Sholipoholda ham chiqaradi. Sholipoholda ham chiqaradi. Sizlar bilan hozir, demak, boshlaymiz. Qani, bo'lmasa yoqing. Bismillah. Timerni qo'yasiz, boshlanishi bilan. Albatta. Qani, ketdik bo'lmasa. Boshladi. Solinglar, da. Solinglar, bosib bos, solinglar. Solinglar, bos bos. Ayamanglar. Davay. Bol, bol, bol. Ko'rib turganlaringdek, necha sekund bo'lganini men aniq bilmayman, chunki taymerni qo'yamiz, uni albatta o'zi ko'rsatadi va mana ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Somonni bemalol molga ham, qo'yga ham beraverasiz. Xohlagan usulingizda mana chiqarishingiz mumkin. Bu yana ham o'rtada tishini olib tashlasangiz, bundan chekkatroq chiqadi, lekin mana shu o'zi ham. Hozir endi bu mol bob qilib chiqarib berdi. Mol bob qilib, ha, mol. Endi mana qo'y bob qilib chiqaramiz. Taymerimiz o'zi necha sekundda chiqardi? Ko'rsak bo'lmaydi? Ko'rsak bo'lmaydi, faqat videoni davomida qo'yib o'tib ketamiz taymerlarni. O'zlaring ko'rib baho berasizlar. Hali ham aylanib turibdi. O'chganiga qancha bo'lishidan qat'iy nazar, mana hali ham aylanib turibdi. Mahavikda shu tomon ustunligi bor. Albatta. Endi vaqtdan yutish hisobiga ozgina-ozginadan ko'rsatib ketamiz. Chunki ikkita uch fazamiz bor, ularni yurgizishimiz kerak. Chiqarib, ichidan. Bo'lmasa, boshladik. Hozir mana bu yerni ko'radigan bo'lsangiz, mana mayda setkasi. Buni setkalari maydaligini hisobiga ko'rsatib o'tamiz ularni ham. Albatta.
Cicicana buldu. Maklodiyle. Ben uzun çıkar olamam. Yeter ama elli geç şunu çalayım. Koyu gemene. Eğer ciddi bunların ben kutlaşan adıken bulsa doğrusu koyu diyem, mol diyem, sonuçta burnunu getirip getirip tıkılıp kalış. İhtimalli iki o bulad. Hala burnunu da değerli gibi bu kalış. Şunun için bana az azdan bu sen silahı çıkarıp kursattık. Uyağını endi rezultatını azdan vaka veresiler. Hop devamı da hudu uşa hazır gidirebilkemiz bir kıl. Bir yerde indi makkeni Mardag'a bile. Mardag'a bile çıkardık, kursatı veririz. Bu oldu. Kani basing bu mısı? Bismillahirrahmanirrahim. Makkeni size ustahat atıveririz. Arayla oylanmaktan taşlan yaptık. Çok durulayan yok. Makke taşlan atıveririz. En kızarı altı körgörü mısırlayın bana. Oylanmazsan, maşinde kıtaşlandı. O zaman bana videodan kurdurayın. En kızarı bir tanesiye itibarlayın, torpaktım ama. Bana işleşin ya bana. İşleşin, cüdeyen bölümde asan. Su tamarlarına öyle koyuyoruz da bunu. Yerden yengeçi ya mahkemeye devam edin. Monçik saladı. Bitti ona, bana sattırsa bu oldu. Değil mi ola? Değil mi ola? O final miydi? Demek oçamız bunu. Bularda nasatkalarni ko'rsatib o'tamiz, ochilib turganda. Mana bu maxsus lazerlar deb kesilgan. Ko'rishlaring mumkin. Mana bu o'sha un qovurishga. Un qovurish uchun. Mana bu endi hozirgi qo'ydiki. Xuddi mana shunda nasatkalar birgalikda bo'ladi. Demak, biz hozir yarim holatdagini makkamardagi mana. Mardagi bilan birgalikda. Mana. Juda ham zo'r. Qo'ylarga bo'laveradi, nimalarga atalab qilib chiqarib berdi. Juda ham zo'r. Va bu yerda endi bug'doy. Bug'doy. Endi makkani mana bu holatda chiqardi, somonda chiqardi. Endi buni shak shubhasi chunki bug'doy nisbatan baribir yumshoq bo'ladi. Qani bu bo'lsa. Faqat endi ko'rsatib, ko'rsatib qo'yinglarga. Zerikib qolmasinlarga. Оборотga kirib oldi. Manaqa joyda mana o'zini nimasi bor mana. Zaslovka ochiladi, chiqdi mana. Bektal bekilar. Mana. Suvatiga qarab o'zi ochiladi. Tortum. Hammasi realni videoni uzmasdan sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Bug'doyimiz ozroq bo'lib qopti. Mana kepak holatida bo'laveradi. Faqat bu atalaga bo'ladi. Molga sevib bergani. Bundan jiddiy ma'lumot ketganimiz bor, o'sha ketadi. O'shani qo'yishlaring kerak bo'ladi. Shu tariqa mana o'zlaring ko'rib turib bahoni berasizlar. Demak, davomida bular narxlari o'sha xohlasangiz, mana buni ham chi bir xil. Albatta, uniki ham bir xil bo'ladi. Bir xil. Mana bu variant. Endi misol uchun men sal haligi bo'lmayman deydiganlarga mana bunday qo'yib turib solish uchun. Men o'zim bu ham dondun chiqaradimi? Bu ham universal bo'ladi. Pichoqlari mana ko'rsatib qo'ygan aka bitta. Keling. Mana pichoqlari hamma yo'q, bir xil bo'ladi buni ham. Komplektda bunda ham don chiqarsa bo'ladi, tikka qilib olib faqat. Albatta. Buniki mana bunday holatida, bunda ham tikka holatida hammasi. Mana bunday solish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Narxlari o'sha 3 million so'm O'zbekiston bo'yicha ishingiz tagiga olib kirib, ishlatib berib, keyin chiqib ketishadi pulni olib.
Mana bu yamlama YouTube'chi, ya'ni 380lik va bu yerda bir qop bug'doyni bemalol to'kib qo'yishingiz mumkin bo'ladi bunkerga. Hozir buni mana bunday usuli ham bor. Hozir buni nima uchunligini mana bunda ko'rsatamiz. Demak, bunimiz 380liklarimiz nechi kilovatdan boshlanadi? Xo'p, 7.5 kilovatdan boshlanadi. 32 kilovatgacha ketaveradi. 32 kilovatgacha. Ha, buni endi 30 kilovatgacha ketaveradi. Komplekt holatda dondiki va o'tdiki bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Birgalikda hozir taxminan 30 kilodan chiqcha ziyodroq bug'doydi. Chiqarib ko'rsatam. Hammasi chiqarib olardi-ku, bitta qismini. Ha, hammasi chiqaramiz, xudo xolasi. Ha, chiqaramiz. Buni narxlari nech puldan boshlanadi? 7.5 kilovatli va undan yuqorilari. 7.5 kilovatlarimiz 5 million so'mga qilib beramiz, 7.5 da. 22 kilovatlarimiz 14 million bo'lyapti. Ya'ni 11 kilovatimiz bor. Mana shu hozir mana chiqarayotganimiz 11 kilovatli. Bularimiz 9 million so'm. 9 million so'm. Ha, yetkazib oborib bularni ham. Yetkazib oborib o'rnatib ishlatib berishadi. Ishlatib berasizlar. Mana shu holatda, xo'p, mana ko'rishlaring mumkin. Qani, bunda bug'doy chiqaramiz, bunda esa o'tni chiqarib, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Agar sizga fermer xo'jalik bo'ladigan bo'lsangiz, katta ko'p mollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana bundan oson. Avtomat ko'tardingizmi? Tez haliga bo'ladi. Bo'lmasa, boshlaymizmi? Bitta chiqarib ko'rsatamiz. Boshlating masalan. Çıkarıyor mahsulotimiz mana. Un bo'lib qoldi-ku. Chiqargan mahsulotimiz. Aha. U bag'alari ham chachilib ketdi endi. Mana. Yumshoq. Yumshoq. Un holatiga keldi mana. Mana qaranglar. Hozir mashina sotgani qo'yilsa, narginda ham mashinaqa un chiqaradi. Albatta, chiqaradi, aha. Un mana. Gali qororoq un bo'lib qoldi endi haliga kepagi bilan birga bo'lgan. O'zi aslida mana bitta narsani men aytib o'tishim kerak. Bu to'g'ri juda ko'p savol bo'ladi-da. Masalan 220 da mana bu holatda mana. Bu hozir molga ham sebeb beradigan holatdi mana. Ha-ha. 220 da bu setkani qo'ymagan ma'qul. O'zi aslida masalan 220 juda sekin chiqaradi bunaqa qilib. Ha, un qildi. Ha, sekin keyin motorga o'ta katta nagruzka keladi. Hech bo'lmasa 7.5 kilovatlini olsa, ha, hech bo'lmasa 3 baza bo'lsa, 3 kilovatli masalan, 4 kilovatli bo'lsa, juda nur ustiga alo nur bo'ladi. Mayinligini qarang. Buni hozir molga sevib bersa bo'ladigan darajada. Bemalol sevib bersangiz bo'ladi. Ozgina suv qo'shib turib, ham qovurasiz borki. Un haqiqiy, endi qaraydigan bo'lsangiz, endi to'g'risini aytadigan bo'lsak, drabilka qilindi hozir. Bo'lishi mumkin, lekin hazm qila oladi. Mol bemalol hazm qila oladigan darajada. Komplektida mana bu idishi va mana bu idishlari qo'shib beriladi, to'g'rimi? Albatta. Mis obmotkali bo'ladi motorlari. Ha, buni olgan odam, masalan, hozir biz ham endi ichida narsasi bilan o'chirib qo'ydik-ku. Olgan odam bitta hampadagi narsani chiqarib bo'lgandan keyin bir 30 sekundmi 40 sekund ishlatib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Ha. O'sha ichida narsa qolmasdan bitta qo'ymay ichini tozalab chiqarib yuboradi. Tushunarli. Demak, endi o't chiqarib ko'ramiz. O't chiqarib ko'ramiz. Bu yerda mana butun ko'ryapsizlar, somon va yer yong'oq poyasi turibdi. Prisi uni chiqarib ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana mana udobniylari ham juda ham bir udobniy bo'ladi buni. Ha, butun ham qo'yaveramiz. Butun qo'yib, endi yerni engasha olmayman. Mana bitta qo'lni itarib tursa bo'ldi. Ha. Hozir kesinglar. Mana buni ko'rdinglar. Endi bunisini, hozir buni siz aytib o'tganimizda somon va yer yong'oqni chiqaramiz, prisini mana lato qilib qo'yishgan ekan. Qulaylik. Shunday bitta pris. Ko'rsatdim mana, bitta pris mana butun qo'yadi. Mana sekin mana yerda mana itarib tursa bo'ldi buni. Ha, u yoqqa o'ziga sorib olib kirib ketadi. Nechi kilovatli? 22 kilovatli motorimiz. Ammotiyalari albatta mis bo'ladi. Mis bo'ladi. Mana endi hozir o'zini yurgizib ishlatib ko'rsatib beramiz. Buni narxlari nechi chiqardi? Buni narxlari 14 million so'm. 14 million so'm. Bosing, yurgizing chiqani.
Hadi koşun. Yine yolu bulayım ha. Hop. Bana somonumuz. Aha. Şimdi anakamız maş tepada bana. Yerin kalmış. Ha, yerin kalmış tepada. Tepada. Şimdi bu ağzı mayın setkada durup da şimdi bu. Koy babda durup da ağzı. Ha, mol babda bulsa. Ha, mol. Şimdi mol bab kan değil. Onu böyle silüske aralaştırırız. Beril uğradı bana. Değil mi ola? Bana somon değil mi ola? Demek ki silüske aralaş uğradı. Aha. Bu yağını şimdi özlerim bitti baha veresler. Şunindek bu yerde tornado'da bana güçlü tekliflerden yetip oradı ve işletti birişedi. Şu tarika buldu sana o işleri. Mümkün buladı. Bana bunu kasıge şimdi ne madisiyle? Bu yağını şimdi tornado'ya benim ola alakaya çıkıp ekrandaki nömerlerge zakas kılıp birişlerim mümkün. Sizler de şu üyelerin geçe, honadan geçe yetkisi babar veremiz iş yaptı bana inşallah. Bundan bir ağa küçük kuvvet versin ve bana şimdi kanki yenge kıtırolardı. Yine köpeytirsin ve elbette çorvadar firmeye rekelerimiz ki bana şimdi kanki iş kuralın saz bulsa maşakkatin az bulur diye şeydi. Haklıyım bana 380'lik gördülerin. 220'lik yani de honadarlar için. Nişte molları gider tahminen maşa. Ha, bunlarımız 100-150 litre mol. Mol geçe, bir mola. Bir mola, eplo oradı. Eplo oradı. Bundan köpüler hele, bana önce tavsiye ettiğimiz. Topa doğru. Şimdi eğer de mobada videomuz devam eder, eğer yaşlı kılıp katladı, adaşı, motor yapıp koyan bu şey, uzun soruyoruz hemen ha. Şimdi... Daha olası, yine yenge videolarda, kütüphe olamızı komentere yazıp böyle inşallah, yengeliklerde, elbette, like'larda bozsalarınk, burada yine şicavet buladı ve sizler için yengeliklerde, hıtıra kılışadı.